Hoji bilan Elyorbek ular vabshi boshqa dunyo va shu talqinda bu ashula menga yoqdi. Malatsin. Ko'rasizlar, mana shu ashulani sizlardan so'rashadi, bu ashula yana bir bor hit bo'ladi va yana menga chiqishadi. Iltimos Hoji bilan Elyorbekka gaplash ber, mana shu ashulani et berishsin deyishadi. Mana shu ashulani mashina deyishadi va internetda juda ham mashhur bo'ladi. Men bu narsaga ishonaman.